3 qavatli bino ijaraga beriladi azizlar. Liftlari, podvallari 3 ta qavatdan iborat azizlar. Maktab, bog'cha, ishlab chiqarish hamda любой biznesga to'g'ri keladi azizlar. Birinchi qavatimiz 600 kvadrat, ikkinchi 600, uchinchi ham 600. Aytgancha liftlari ham bor. Hozir ichkariga kirib to'liq obzorni qilamiz. Ketdik. Qisman ham beriladi azizlar. Mana 100 kvadrat birinchi qavatdan fast food, lavashxona va hokazo. Ijaraga bergan binomiz 3 qavatli bo'lsa ham azizlar, lift mavjud. Ikkinchi qavatimizdan 600 kvadrat maydonga ega azizlar. Lift shaxtasi, lestnitsa ham bor va xonalarga bo'lingan azizlar. Keng maydon, toza havo, maktabga juda ham qulay azizlar. Ijaraga olinglar azizlar. Podvali to'liq azizlar, 600 kvadrat, высокопотолочный azizlar. Egalari kabina kabina qilganlar, kompyuter xona uchun taxlab qo'yganlar azizlar. Qisman ham olsangizlar bo'ladi ijaraga azizlar. Ketdik, endi tepaga chiqamiz. 4-qavat azizlar, penthouse ham bor azizlar. Restoranga ham juda ajoyib joy azizlar. Ketdik, penthouse-ni ko'ramiz. Azizlar, madaniyat, Totor mahalla, birinchi liniya lokatsiyasi. Ho'l, minoram ko'rinib turibdi azizlar. 600 kvadratdan podval 1, 2 va penthouse azizlar. Ijara narxlari azizlar, to'g'ridan to'g'ri mulk egasi bilan gaplashasizlar azizlar. Telefon qilinglar, baraka qilinglar, o'zlaringizni asranglar.